Башку вниз опустил. Ну, вот так как. Buni ham kommentariya qilib qo'y. Mana shuni ko'ryapsizlarmi? Uni ichida kim bor? O'zbek, qirg'iz, tojik kim bor mana shularning ichida? Endi o'ylang, o'ylanglarda o'shandan keyin. Shunaqa harromi o'rislarni sizlarga вообще keragi bormi? O'rislarni keragi bormi вообще? Meni просто menga hozir uni jo'natishgan ekan, загрузить deyapti. Грузить qilyapman. А так hozir пока vaqt yo'q. Unda bunda, короче, shunaqa. Keyinchalik boshlaymiz, xudo xohlasa, gapirishgani. Но o'zbeklarga aytyapman. Mana shu hammomda o'zbek, bilmayman, qirg'izlar bo'lgandir, bilmayman kim bu yerda. Bo'lgan bo'lsa, o'zbek, qirg'iz, tojik kim bo'lgan bo'lsa ham mana shu баня larda, shu hammomlarda o'zinglarni pastga urish mana shu deyiladi. Sizlarga necha marta aytdim. Qo'tabomi Rossiyada dedim. Yevropaga kelinglar dedim. Ming marta gapirdim, блядь. Tushunmaysizlar. Tushunmaysizlar. O'zinglarni misqillagan, misqillagansizlar. Biz Boshqirdiston bilan Tataristonda shuncha yashayapmiz qiynalib. O'zimizni mustaqilligimizni ololmasdan. Sizlar mustaqil davlatdan kelib, mana shunaqa ползать qilgani kelyapsizlar-da. Bu narsalarni bizdan издеваться qilishardi serjantlar armiyada. 2 yil armiyada bo'lganman. Mana shu manaslichilikni ko'rib, ko'rganim uchun chiqib ketganman men ot qo'tag'i mana shu o'rislarni urushiga bormay deb. A sizlar o'zinglar bila turib shu yerga boryapsizlar. Endi o'ylanglar, o'shanda uylanganlar bormi? Uylanganlar bo'lgan bo'lsa, o'ylanglar endi. Xotininglar uyda, O'zbekistonda yo Qirg'izistonda yo Tojikistonda sizlar hammom kiryapsizlar, допустим, a, oshnachilik туда-сюда, но sizlarni ползать qildiryapti. Блядь, это позор, блядь. Haligi раз, блядь, men kommentariy berdim. O'rdakka o'xshab, блядь, g'ozga o'xshab, manaqa гусиными ходами ходили на стройке. Ладно, это стройка. Ну нахуй, hammomda ushlagan, ushlab olganlarini qaranglar. Hammomda, блядь. Не, не, блядь, просто на расслабоне, короче, вас поймали они, блядь. И вы не готовы, блядь, дать отпор, блядь. Потому что они, блядь, с автоматами. O'shandan keyin, блядь, shu davlatga borishinglar zarurmi? Shu pulni topish zarurmi? Ползать qilib, блядь. Borib turib bolalaringga, xotiningga nima deysan? Onang bilan otangga nima deysan? Ползать qilib pul topdim deysanmi hammomda? Ha? Не позор ли вам? Чмошники, блядь. Turinglar нахуй. Amirlarni chiqaringlar, o'rislarni нахуй. За такие дела, блядь. Bo'ldi, uyg'oninglar нахуй. Мозги sikib yotmasdan u yerda, блядь, нахуй. Sizlarga yumshoq gapirmayman hech qachon.